Assalomu alaykum, hurmatli aziz liderlar, aziz partnerlar. Mana bugun biz Jizzax shahrida Atomi Asl UZ ofisidamiz. Mana ismim Rohila. Bugun men sizlarga quyoshli kunlarda juda ham foydasi katta tegadigan Atomi kompaniyasining mana bunday quyoshga qarshi SPF sun zaštita kremlarini quyoshdan 50% himoya qiluvchi kremlar haqida ma'lumot berib o'tmoqchi biz. Bu kremimiz, men o'zim ishlataman buni doim uzmasdan. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'taman, mana. Biz buni chiqaramiz. Buni oq rangi ham bo'ladi va mana shunday tonalka rangi ham bo'ladi. Bu juda ham terini yaltiratadi, yumshatadi va ajin tushishini juda ham zo'r oldini oladi. Bu mahsulotimiz ham oqartirish xususiyatiga ega. Mana shu mahsulotimiz, mana bizda juda ham mana shunga hozir talab kattaligi uchun juda ham ko'p zakaz berganmiz bunda mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu mahsulot quyoshdan juda ham zo'r himoya qiladi, dog' tushishini oldini oladi, har xil ajinlardan himoya qiladi, sepkillarni kamaytiradi va eng muhimi mana bu mahsulotda 3ta narsani o'rnini bosadi. Birinchidan, quyoshdan himoyalovchi krem vazifasini bajaradi. Ikkinchidan tonalka vazifasini bajaradi. Uchinchidan esa ba'zi bir insonlar pudra surishni yoqtirishmaydi. Buni surtib, pudra surtmasa ham bo'laveradi. Pudra o'rnini ham bemalol bosa oladi. Men bu mahsulotni hammaga mana bu ayniqsa bahorni quyoshli kunlarda tavsiya qilib qolaman. Chunki bahorli kunda xohlasak, xohlamasak juda ham quyosh kuchli bo'ladi va quyosh urishi juda ham kuchli bo'ladi. Dog'lar tushirib qo'yishimiz mumkin yuzimizga. Mana shunda mana shu krem bizni zo'r himoya qilib beradi va yuzini chistka qildirib yuradigan ayollarimiz bo'ladi. Yuzni chistka qildirgandan so'ng albatta yuzi bir qavat poralari chiqib ketadi va yuz kletkalari ochiq holda qoladi. Ana shu vaqtda ham mana shu kremimizni surtamiz va qo'rqmasdan quyoshli kunda yuzimizni chistka qilib mana shu kremni surtib yursak bo'ladi. Chunki bu aytib o'tganimdek umuman dog' tushirmaydi va yuzimizni quyoshdan 50% deb yozilgan, lekin 100% himoya qilib beradi. Men bu mahsulotni hammaga tavsiya qilib qolaman. Hurmat bilan ofisimizga keling, jonimiz bilan kutib olamiz. Bizni Jizzaxdagi Rohila xon komandasiga qo'shiling.